2020 yil 3-dekabrda O'zbekiston Respublikasi prezidentining o'rta maxsus ta'lim muassasalarini rivojlantirish borasida iqtidorli yoshlarni saralab olish tizimi va akademik litseylar faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori imzolangan edi. Unda litseylarda ta'lim sifatini muntazam oshirib borishga huzurida akademik litsey bo'lgan oliy ta'lim muassasalari mas'ul etib belgilangan. Xo'sh, bu borada viloyatimizda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Hozir shu haqda. Urganch davlat universiteti akademik litseyi 2004 yilda tashkil etilgan bo'lib, umumiy quvvati 875 o'ringa mo'ljallangan. Hozirda akademik litseyda 825 nafar o'quvchi ta'lim tarbiya olishmoqda. 2019-2020 o'quv yilida akademik litsey bitiruvchilarining 84% oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilingan. Akademik litsey o'quvchilari har yili respublika fan olimpiadalarida munosib o'rinlar egallab kelishmoqda. Urganch davlat universitetining tajribali professor o'qituvchilari akademik litsey dars mashg'ulotlariga jalb etilgan. Shuningdek, o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli va unumli o'tkazish maqsadida qator fan, qolaversa tasviriy san'at, musiqa va sport to'garaklari faoliyat yuritmoqda. Bu yerda o'quvchilarni kamida bitta xorijiy tilni puxta o'zlashtirishlari uchun dars mashg'ulotlariga Urganch davlat universiteti xorijiy filologiya fakultetining yuqori malakali pedagoglari jalb qilindi va ularga zaruriy sharoitlar yaratildi. Hamda o'quvchilarning darslardan tashqari vaqtlarda 2021 yil 11 yanvardan boshlab belgilangan jadval asosida xorijiy tillar, ingliz, nemis, fransuz tillari bo'yicha qo'shimcha mashg'ulotlar olib borilmoqda. Shuningdek, akademik litsey faoliyatini takomillashtirish maqsadida ilg'or xorijiy mamlakatlardan, xususan Germaniyaning ta'lim sohasiga oid malakali ekspertlari bilan muzokaralar olib borish yo'lga qo'yilgan hamda mustahkam aloqalar o'rnatildi. Litseyimiz 2009 yildan beri Germaniyaning hozirgi kundagi prezidenti janob Steinmeier tomonidan yaratilgan maktablar kelajak hamkorlari loyihasi a'zosi va ushbu loyiha doirasida o'quvchilarimiz ko'plab muvaffaqiyatlarga erishib kelmoqda. Germaniyaning turli oliygohlarida o'z bilimlarini davom ettirib, oliygohlarda o'z o'rniga ega bo'lgan oliygohlarda bilim olib kelishmoqda. Albatta, bu biz uchun, litseyimiz uchun faxr va yana bir narsani ta'kidlagan bo'lar edimki, litseyimiz o'quvchilari nafaqat bitta xorijiy tilni, balki ikkita xorijiy tilni egallab litseyimizni tugatmoqda. Qaror ijrosi yuzasidan akademik litseyning barcha fanlardan eng yuqori o'zlashtirish ko'rsatkichlariga ega bo'lgan 10 nafar o'quvchisiga akademik litsey pedagogik kengashi qaroriga ko'ra bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravari miqdorida akademik litseyimiz iftixori stipendiyasi tashkil etildi. Shuningdek, ushbu qaror asosida akademik litsey optik tolali internet tarmog'iga ulandi. Urganch davlat universitetining byudjetdan tashqari mablag'lar hisobidan 2021 yilda akademik litseyning moddiy texnik bazasini yanada yaxshilash hamda pedagog xodimlarni munosib rag'batlantirish maqsadida 1 million 12 milliard so'm miqdorida mablag' ajratildi.